Videomiz YouTube uchun bo'ladi. Bugun 11-may bilan video olib turibmiz. Changan Star furgonimiz tayyor bo'lgan. Changan Star где-то 4 kun oldin bizga keldi. 4 kun ichida nimalar qilib berdik? Ikkita ballon qo'yib berganmiz. Bitta 90, bitta 65 talik qilib, чётко pollarini teshmaganmiz. Аккуратный original запчасть стак bilan yig'ib berganmiz. Hamma коробка si ichida turibdi, egalariga ko'rsatamiz. Hop, ichki tomoniga keladigan bo'lsak, 50 santimetrdan ichki tomon vanna qilib ko'rinishda qilib berganmiz. Ichkari tomoni balandligi 2 bo'lgan. Chiroqlar hammasi yonadi. Mana bu akalarimiz hayvon bilan shug'ullanib turishar ekan. Bemalol форточка si bor, ochib yursa bo'ladi. Mana bu yerda крючок lari bor, mana bu tomonlarda ham mol pol boylab qo'ysa bo'ladi. Холодильник, baland холодильник qo'yiladigan bo'lsa, boylasa bo'ladi. Eshiklariga ham xuddi shunaqa обшивка lar qilib berganmiz. Xo'p, orqa tomonda дуга lari ham bor. Eshiklari ham butun bo'lgan, yonboshida ящик lari bor. Bu заказ imiz Coca-Cola, Kia holati shassida kelgan. Shassi deganda faqat rama bo'ladi, faqat ramada keldi. Biz buni ko'rinishini Isuzu ko'rinishida qilib berganmiz, qovurg'ali qilib. Tashqi tomonni ko'rishingiz mumkin, qovurg'a полностью краска bo'lgan, yonida qo'shimcha eshigi bor. Tom qismiga keladigan bo'lsak, yuradi. Xo'p, oldida koronalari bor. Oldi tomonda koronalari bor. Видеорегистратор qo'yib berdik mana akaga. Balandligi, tashqi ko'rinishi 2 bo'lgan. Xo'p, ikkita лобовой imiz bir xil standart, bitta bular ham suv bilan shug'ullanishadi, suv ichimliklar bilan shug'ullanishadi. Qaysidir do'kon eslolmayman, lekin bular bizdan oldin ham qildirishgan. Bir xil ikkalasi ko'rinishi. Ha, ichki tomon mana buni yuradiganini ko'rsatadigan bo'lsak, akalar, bu yuradi mana. Bu hech qanaqa yengillik emas. Biz buni anaqa qilmadik. Bizdan oldin ham qilishgan bu narsani. Заказ shunaqa bo'ldi mana. Bemalol. Hech qanaqa kuch talab qilmaydi. Faqat to'g'ri foydalansa, uzoq umr xizmat qiladi. Xo'p, bu furgonlarimiz keladigan furgonlar лобо lar bir xilda bo'lgan. Mana. Bir xilda ikkalasi ham. Gazlari qo'yildi. Gabarit chiroqlari bor, eshiklarda обшивка lari bor. Mana. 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 Тент ga keladigan bo'lsak, тент har doimgidek shu chempion корейский тент dan bo'ladi. Mana тент ni borib urib urib ko'ringlar. Oldida mana koronalari. Hammasini koronasi standart ko'rinishda bir xilda bo'lgan. Buni balandligi 185 bo'lgan, bularniki 155 dan bo'lgan standart. Korona hamma ishinglar bitta joyda bitadi. Gaz, furgon, тент, korona, yana nima, рессор усиление, xullas remont ishlari bo'ladigan bo'lsa ham bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi, akalar.